Endi yig'indi va ayirmaning xosalliklari bilan tanishamiz. Bizga ikkita funksiya berilgan bo'lsin. Birinchi funksiyani u bilan belgilaylik, ikkinchi funksiyani v bilan belgilaylik. U holda ularni yig'indisi uchun u plus u qo'shib v ni xoslasi uchun u ni xoslasi qo'shib v ni xoslasi. Mana bu formula o'rinli. Ularni ayirmasi uchun esa u minus v ni xoslasi Strih teng u strih minus v strih. Demak, ayırmanın xoslasi xoslalarning ayırmasiga teng. Yig'indining xoslasi xoslalarning yig'indisiga teng. Mana shu ikkita formuladan foydalanamiz. Mana birinchi misolda x kub qo'shib 5 ning xoslasi. Birinchi misol. Demak, u ning o'rnida x kub kelyapti. Mana bu u v ning o'rnida 5 kelyapti. Demak, buni xoslasini topish uchun mana bu eshitishni boshlayman. Birinchisining xoslasi ko'payt qo'shuv, ikkinchisining xoslasi. Endi bu yerda jadvaldan foydalanamiz. Shu sababli bizga jadvalni yod olish juda ham muhim. Demak, x kubning xoslasi x darajasi p ning xoslasi p ko'paytiruv x darajasi p minus 1 ekanidan foydalanamiz. Bunda ikkinchisida o'zgarmas sonning xoslasi 0 ga teng ekanidan foydalanamiz. Teng bu 3 ko'paytiruv x ning kvadrati plus 0. Demak, javob 3x kvadrat bo'ladi. Shunday qilib, berilgan funksiyaning xoslasi 3x kvadratga teng ekan. Ikkinchi misolga o'tamiz. Teng. Demak, u ning o'rnida sinus kelyapti, v ning o'rnida kosinus kelyapti. Demak, bu xosla teng birinchisining xoslasi qo'shuv ikkinchisining xoslasi kosinus x ning xoslasi. Yana jadvalga murojaat qilamiz. Sinusning xoslasi kosinus x ga teng, kosinusning xoslasi minus sinus x ga teng edi. Endi buni biz quyidagicha ko'rishni yozamiz. Kosinus x minus sinus x. Shunday qilib, mana bu funksiyaning xoslasi kosinus x minus sinus x ga teng ekan. Uchinchi misolga o'tamiz. Tangens x minus x darajasi 7 ning xoslasi. Buni ayirma uchun yuqorida aytdik. Ayirmani xoslasi har birini xoslalarini olib turib ayirib qo'yishimiz kerak ekan. Demak, tangensning xoslasi uchinchi misol teng tangens x ning xoslasi minus x darajasi 7 ning xoslasi. Tangens x ning xoslasi 1 taqsim kosinus kvadrat x ga teng minus x darajasi 7 ning xoslasi x darajasi p ning xoslasi. Mana buni xoslasi formulasidan foydalanamiz. 7 ko'paytiruv x darajasi 7 minus 1 6 bo'ladi. Shunday qilib mana bu xoslaning javobi mana bu funksiya bo'lar ekan. 4-chi misolga o'tamiz. Teng buni xoslasi har birini xoslalarini olib qo'shamiz. Demak, 3 darajasi x ning xoslasi qo'shib logarifm 5 asosga ko'ra x ning xoslasi teng 3 darajasi x ning xoslasi 3 darajasi x ko'paytiruv logarifm 3 qo'shib logarifm 5 asosga ko'ra x ning xoslasi 1 taqsim x ko'paytiruv logarifm 5. Mana bunga teng. Shunday qilib, bu misolning javobi mana bunga teng ekan. Navbatdagi 5-chi misolga o'tamiz. Yerda 3 ta funksiya kelyapti. 3 ta funksiya bo'lsa ham o'rinli. Demak, orada plus yoki minus bo'lsa, demak, har birini xoslasini olib, plus bo'lsa o'rtaga plus yozamiz, minus bo'lsa minus yozamiz. Mana 5-chi misol. Javobini yozamiz. Demak, buni xoslasini topish uchun y darajasi x ning xoslasini olamiz. Plus logarifm x ning xoslasi minus kosinus x ning xoslasi. Demak, yig'indi va ayirmani xoslasi juda ham oson ekan. Demak, har birini xoslasini olib, yig'indi bo'lsa plus yozamiz, ayirma bo'lsa minus yozamiz. Demak, y darajasi x buni xoslasi o'ziga teng. Logarifm x ning xoslasi 1 taqsim x ga teng edi. Minus kosinus x ning xoslasi minus sinus x ga teng. Minus ga minus plus bo'ladi. Demak, yana qaytadan yozaman. Mana bu hollarini qo'shib 1 taqsim x qo'shib
sinüs x. Şunu da yakaladık. Mera bunu sağlayın cevabı. Bu da ki funksiyeyken.